Kızla dersimiz başlayımız. Hazır ötediyen gülümüz. Maşu güldü ötü bir hemen. Bunge kontinerimiz 280 mg kontiner işledi. Eğer bundan sal kiçiro kontiner bu seyem bulur adı. Andazalarımız, sizlarga bergan mumtoza deyilgan andazada, o'sha andaza bo'yicha ishlaymiz. 3 xil razmerda bo'ladi. Sizlarga andaza berganman. Katta, eng kattasidan 15 ta yoki 20 ta pichiladi. 5 martadan 4 qator teriladi. Eng katta andazamiz. Undan bitta oldingi andazamiz 7 ta yoki 12 ta pichiladi. 7 ta agar materiallar oz bo'lsa, 7 ta pichsangiz ham bo'laveradi. 12 ta pichsangiz ham bo'laveradi. 12 tali pichilganda 3 ta, 4 ta, 5 ta 3 qator bunimizdan teriladi. Bundan 4 qator, bundan 3 qator teriladi. Eng kichkina andazamiz 9 ta pichiladi. 6 ta pichsangiz ham bo'ladi agar materiallaringiz oz bo'lsa. 6 ta pichilsa bo'ladi. Lekin bundan 9 ta, bundan 12 ta, bundan 20 ta pichilganda 1,5 metr material ketadi. Ro'parosa N75 lik materialimizdan 1,5 metrdan chiqadi shunisi. Mana shu gulimiz 1,5 metrdan chiqqan. 1 mm'li izolondan ishladim. Ikkilikda qisalaring ham bo'ladi. 1 mm'lida qildik biz. Hammasidan pichib oldik. 3 xil razmerda pichib oldik. Mandaqangi qiyqimi chiqadi o'zi, shetini pichib olinadigan joy bor. Har ikki tomondan 4 dona pichiladi. Agar shundan chiqib qolsa, qiyqimidan ovosalaring ham bo'ladi, lekin buni olmasalaring ham shart emas. Bu qiyqimi bekorga qolib ketmasin deb o'rtasiga qo'yib yuborsak ham bo'ladi. Buni ko'rsatib beraman. Endi boshlaymiz. Eng kichkina razmerimizga mos ko'rdik. Yoki plafon kichkina yoki ko'rdik, to'g'ri bo'lasizlar. Ashuna hisobida kichkina qismimiz ham ishlatiladi. O'rtasi qiriladi. Keyingi tomoni. Shunda uchigacha qo'yiladi. Bundan qayrimli joy qolmaydi, faqat tekis bo'lib olinadi. Bu sherigi ham xuddi shunaqa qolinadi. Bundan 4 dona olganmiz, mana 4 tasi. Endi eng kichkina andazamiz, birinchi razmerda andazamiz. Bu ham xuddi shunaqangi qiyqimda qangi, faqat 3 ovolinadi xolos. İkincisini göstereyim. İkincisi. Oyuncağı kalırdı. İkinci razmerdeki lipiz koydunuz. Bunga katta plafonimiz 200 lik plafon bor manda. Agar 150 lik plafonlaring bo'lsa, ikkinchi razmerimizga 150 lik plafonni ishlatsalaring yaxshi bo'ladi. Men yo'qligi uchun hozir qo'limda 200 likda ishlatib ko'rsatib beraman. Qayrimini hisobiga juda ham ozgina joy qoladi. Juda ham ozgina qolsa yetadi. Çünkü bunun çok
qayrışımız şartma. Tayyor qoladi. Ham ja anaqa sayozroq olamiz qornini. Ja to'liq nimaloq chiqarilmaydi. En katta lipistozimizni ko'tamiz. En katta lipistozimizni ham qorni tushmaganga chiqarib olamiz. Qayrim uchun juda ham kam joy qoladi. İkincisini kılıp kursat veremem. Hayır, kolay kolay. Bu en katta lipistozimiz, bu undan bitta oldingi lipistozimiz. Bular eng birinchi lipistozimiz. Eng birinchi lipistozimiz chekkalari chiqat qayrilmaydi, shundayligicha qoladi. Undan keyingi lipistoz, ikkinchi lipistozimizni chekkasini qayiramiz. Ozgina o'rtasi qizdiriladi. 1 mm'lik izolon yutqa bo'lgani uchun ozgina tezroq ovolinadi fendan. O'rtasi sal qayriladi xolos mana. Ozgina yetadi. Endi o'ng tomonini, bu tomonini ozgina qizdiriladi. Shunday qo'limizga o'rab qo'yamiz. Faqat bir tomoni, ikkinchi tomoni shundaygicha qoladi. I ikkita chekka bilan o'rtani o'rtasi ozgina cho'chak chiqib qoladi. Shu joyini fenga tutamizda burab qo'yamiz. Ozgina cho'zib qo'yamiz. Mana shu holatga keladi. Endi bu tomon qayrilmagan o'rta bilan bu tomonni o'rtasiga yana bitta splatka solib qo'yamiz. Faqat bir tomoni, hamma lipistokda faqat bir tomoni qayrib chiqiladi xolos. Oldin o'rtasini boshlaymiz, mana ikkinchisini ko'rsatib beraman. O'rtasini ozgina qayraymiz. Endi bu tomonini shunday qo'limizga o'rab qo'yamiz. O'rtasi chiqib qolgan joyini tutamiz. Ozgina qayraymiz. Ketgan bitta splatka solib qo'yamiz. Mana tayyor bo'ldi. Ikkinchi lipistokimiz ikkalasi tayyor bo'ldi. Eng katta lipistokimiz ham xuddi shu tarzda chekkalari qayrib chiqiladi. Birinchi o'rtasini ozgina qayraymiz. Chekkasi burab chiqiladi. Ikkalasini o'rtasini splatka solamiz. I bu tomonini ham splatka solamiz. Mana. Ikkinchisini ham qilib ko'rsataman. O'rtasi i bu tomoni ikkalasini o'rtasi splatka. Bu tomoni. Xohlaganlar shunday qilib burab chiqishi ham mumkin. Lipistoklarimiz tayyor bo'ldi. 20 ta eng kattasidan
tayyorlab oldim. Mana shu holatda keladi. Undan oldingisi mana 12 dedi. 12 ta. Bundan bitta oldingi lepestok. Bundan oldingi qator 9 ta mana. Bundan oldim. Mana orasida ishlatib yuboriladi. 4 ta qiyqim. Agar bu bo'lmasa ham shart emas. Qilinishi. Endi terishni boshlaymiz.